Alkamat ibn Kays, Asvad ibn Yazid, ulu tabiinler Kufa'da bir hadis eşlerken Hazreti Ömer radıyallahu anh'a. Keyin qoniqmasdan borib Madinaga Hazreti Ömer'de o'zidan eshitib kelishar ekan. Buna qanga ilim parvarlik, ma'rifat parvarlik ahli ilmlarga xos bo'lmagan. Bizda tariximizda podshohlar ham shunaqangi ishqiboz bo'lgan. Banu Umayya ham juda ishqiboz bo'lgan. Banu Umayyani ko'p yomonlaydi odamlar, lekin ilmga juda haris bo'lishgan. Siyosiy jihatdan xatolari bo'lsa ham, boshqa jihatdan, lekin ilmga ko'plari juda ham haris bo'lishgan. Aytadilarki, Abu Ubayda aytadiki, Shabiyni uyida har kuni xalifa tomonidan chopar kelar edi. Yo bir she'rdan so'rar edi, yo bir nasabdan, yo tarixdan, yo xabardan, hadisdan, birinchisidan so'rar edi. Xalifani oldida muzokara bo'lar ekan, ilmiy bahslar bo'lar ekan. O'sha yerda bir narsani bilmay qolsa, bitta choparni jo'natishar ekan. Har kuni kelar ekan-da deyarli. Ya'ni har kuni ilmiy muzokara bo'lar ekan, har kuni deyarli bir muammo chiqar ekan. Shabiyni oldiga har kuni chopar kelar ekan. Shabiy bilan u kishini o'rtasida bilmadim qancha masofa bo'lgan. U ular Shomda bo'lgan, Dimashqda bo'lgan, bu kishi Basrada bo'lgan. Shabiy aytarkanlarki, men eng oz rivoyatim she'rdan. She'rni ham rivoyat qilishgan ilgari. She'rni ham hadisda ham sanad bilan rivoyat qilishgan. Eng kam rivoyat qilgan narsam she'r, ya'ni tarix, hadis, qiroatlar, boshqa ilmlar ko'p. Eng kam rivoyat qilgan narsam she'r. Agar she'r menga senga she'rlarni rivoyat qilib o'tirsam yoddan bitta baytni ikki marta aytmasdan bir oy rivoyat qilishim mumkin degan ekan. Tugamaydi shunday degan. Shuncha ilmni hosil qilgan ekan. Endi shuni nima bilan hosil qilyapsiz deb so'rashgan ekan Shabiyni. Xalifalar kelib savol so'rayapti u kishidan. Diniy ilm bo'lsin, tarixiy bo'lsin, boshqa ilmlardan so'rashyapti, lug'atdan bo'lsin, she'rdan bo'lsin, adabiyotdan bo'lsin. U kishi aytgan ekanlarki, bitar kelyatimad والسير في البلاد وصبر كصبر الحمار وبكور كبكور الغراب degani. Nima bilan shu ilmga erishdi desa, bitarki al-i'timad, biroqa tayanishni yo'qotdim degan. Biroqa tayanmadim, mehnat qildim ya'ni. Ya albatta Allohga tayandim, lekin o'zi mehnat qilgan. Va shaharlarni kezdim, yurtlarni kezdim. Eshak sabridek sabr qildim. Qarg'a tongi yurishdek yurish qildim. Qarg'adayin tongda tong ottirdim degan. Arablarda eshakni misol qilishgan, ilgaridan masal qilishgan, nimaga desa, xorlikka ko'nishga va mehnatga chidashga. Ilm yo'lida qiynalish, o'sha ancha-muncha xo'rlik ko'radi inson, yo'lda kaltayiydi, qiynaladi, kimsasiz qoladi. Ustozdan so'kish eshitadi vaqti kelsa. Shu narsalarga sabr qilish bilan, ya'ni eshak kabi sabr qilish bilan qo'polroq, lekin bor narsa. Qarg'a tongda uchadi. Qarg'a kabi tong o'tkazish, tong ottirish bilan, qarg'a kabi sahar ko'chaga chiqish bilan. Ertalab uxlamasdan ya'ni. Shuning uchun aytiladiki, bomdoddan keyin uxlayotgan talabiy ilmni ko'rsang, janozasini o'qib qo'yaver deydi. Undan ilm chiqmaydi. Demak, ana shu ilm nima bilan erishiblar? Tarbitar kelyatimat, sabr bilan. Har qanday qiyinchilikka, mashaqqatga sabr bilan.